assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun mantiqasqonsiz oddiy qozonda juda mazali mantilar tayyorlaymiz demak xamiriga bitta tuxum 150 ml millilitr suv bir choy qoshiq tuzni aralashtirib olamiz so'ng kerakicha un solib birozgina qattiqroq xamir qoramiz judayam qattiq yoki yumshoq bo'lib ketmasin salafanga o'rab o'n besh daqiqa xamirni tindiramiz bu orada qiyma tayyorlab olamiz qiymaga qirg'ichdan chiqarilgan piyoz tuz murch zira va kashnuchurug'i solib yaxshilab aralashtiramiz va chetga qo'yib turamiz tingan xamirimizni esa yong'oqdan kichkinaroq zuvalalarga bo'lib chiqamiz meni bu zuvalam birozgina kattaroq bo'lib qoldi bundan ham maydaroq zuvala olishinglar mumkin zuvalachalarni endi yoyib chiqamiz bu oddiy manti xamiridan birozgina qalinroq yoyiladi sababi qozonda suvda pishadi xamirni o'rtasiga qiyma solamiz xuddi belai tukkandek o'rtasini ochiq qoldirib chetlarini o'rtaga yig'ib chiqamiz xohlagan shaklda manti tugishinglar mumkin yopiq manti qilsanglar ham bo'ladi o'rtasidagi ortiqcha xamirni albatta kesib olib qo'yamiz qiymam ozroq bo'lgani uchun 12 dona manti chiqdi endi qozonni yog'lab olib mantilarni terib chiqamiz boshqa gazga tovada yana manti solib qo'ysanglar yana ham ko'proq manti chiqadi endi pastroq olovga 4-5 minutga dimlab qo'yamiz bu vaqt orasida mantilarni tagi qovurilib qizaradi endi yarim stakan suv quyib past olovga 15 minutga dimlab qo'yamiz xamirlarim ko'rib turganinglardek biroz qalinroq edi 15 daqiqada pishmaydi qaynoq suv yana ozroq quyib yana 15-20 minutga dimlab qo'ydim bu arada sous tayyorlab olamiz qozonchaga sariyog' solamiz tomat pastasi solib biroz qovuramiz so'ng keragicha suv quyamiz xohlagan suyuq quyuqlikda sous tayyorlashinglar mumkin tabga ko'ra tuz murch va sarimsoq kukini solib bir daqiqacha qaynatamiz sousimiz tayyor mana mantilarimiz ham pishdi taglari ham chiroyli qizaradi bir biriga ham yopishib qolmaydi xavotir olmanglar mantilarimiz pishib chiqdi souslari bilan dasturxonga tortamiz albatta bu juda katta oila uchun ozlik qiladi lekin ham qozonda ham tovada pishirib olsanglar anchagina manti chiqadi albatta tayyorlab ko'ringlar Juda ham mazali mantiqozqonda pishgan mantidan aslo farq qilmaydi yoqimli ishtaha tilab keyingi videolarimizgacha xayrlashamiz